Muntazam ravishda tushuntirish va targ'ibot tadbirlari o'tkazilishiga qaramasdan yo'llarda avtotransport vositalarini qoidalarga rioya qilmagan holda boshqarib kelayotgan haydovchilar uchramoqda. Bunga qo'shimcha ravishda piyodalar ham yo'llarni belgilanmagan joydan kesib o'tish holatlari uchrayapti. Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan muntazam ravishda bunday holatlarni oldini olish maqsadida reyd tadbirlari o'tkazilmoqda. Albatta, piyodalarning oddiygina belgilanmagan nuqtadan yo'lni kesib o'tishlari, bilasiz, og'ir, ayanchli voqealarga sabab bo'lmoqda. Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlarining asosiy maqsadi esa mana shunday noxush voqealarni oldini olish hisoblanadi. Hozirgi lavhada ana shunday piyodalar tomonidan sodir etilgan qoidabuzarlik holatlariga to'xtalamiz. Hurmatli piyoda, qoida buzarligingizni bildingiz axir. Yo'l harakati qoidalarini qo'pol ravishda buzib turibsiz. Ya'ni transport vositalarini xalaqit qilib o'tib turibsiz. Mana e'tiborli bo'ling, yo'l harakati qoidalarini amal qiling. Sizga nisbatan belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. E'tiborli bo'ling. Hurmatli piyoda, yo'lni belgilanmagan joyidan kesib o'tib turibsiz. Mumkin emas-ku. Quloqingizda quloqchin, telefonda gaplashib turibsiz. Belki musiqa eshitgan bo'lishingiz mumkin. Mumkin emas bu. Yo'l harakati qoidalarini qo'pol ravishda buzib tursiz. 10 metr nariga o'tsangiz, bemalol tartibga solingan chorrahada harakatlanishingiz mumkin. Sizga belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi, e'tiborli bo'ling. Yo'l harakati qoidalarini amal qiling. Yo'lni belgilanmagan joyda kesib o'tib tursiz-ku, hurmatli fuqaro, telefonda gaplashib o'tib tursiz yana. O'zingizni hayotingizni xavf ostiga qo'yib tursiz. Yana piyodalar yo'lakchasi bor. Tartibga solingan chorraha, shu yerdan xavfsiz harakatlansangiz bo'ladi. Hozir ko'plab yo'l transport hodisalari, ya'ni piyodalarning aybi bilan sodir bo'lib turibdi. Sizga belgilangan tartibda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksida 138-chi moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Bundan keyin e'tiborli bo'ling. Yo'l harakati qoidalariga amal qiling. Yo'lni belgilanmagan qismidan kesib o'tib tursiz-ku. O'zingizni hayotingizni xavf ostiga solib tursiz. Piyodalar yo'lakchasi bor, tartibga solingan. Shu yerda o'tsangiz bo'ladi-ku. Ijtimoiy tarmoqlarda, ommaviy axborot vositalarida shu piyodalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini oldini olish bo'yicha shunchalik chiqishlar qilib turibmiz. Lekin shu ham qaramasdan siz bemalol transport vositalarida halokat qilib yo'lda o'tib turibsiz. Sizga belgilangan tartibda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 138-chi moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Yuqoridagi tasvirlar o'ylashimizcha xulosa qilish uchun yetarli. Hurmatli yurtdoshlar, yo'llarni kesib o'tayotganda farzandlarimizga o'rnak bo'laylik. Zero sizning sog'ligingiz yaqinlaringiz uchun kerak. Yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlarining maqsadi bir: harakat xavfsizligini va salomatligingizni ta'minlash.